Amak, qancha oldingiz quzlar? 400dan. 400dan, ha? 400dan quzlar olinibdi mana. Bu aka qancha oldingiz buni? Qancha Fakat yemini berishingiz kerak. Yemini. Nechta sog' olsa bo'ladi? Masalan, 1 litr, yarim litr. Yarim litrdan 1 litrgacha, 1 litr takiga boradi. Agar bolalar ham bermasa, ziyodroq ham oladi, to'g'rimi? Ha. Ichkilar. Umma. Boshqacha boradi akalar. Sizlar olindimi akalar, hormaysiz? Ha. Sotiladimi? Ochiqar qo'lma. Qo'zlar 13 dan deyapsiz, ha? Kam bor. Qo'chqirchami aka bular? Hammasi qo'chqor, ha? Qayerda qo'ylar aka? Jizzax. Jizzax qo'chqorchalari. Amak, qancha oldingiz qo'zlar? 400dan. 400dan, ha? 400dan qo'zlar olinibdi mana. Bu aka qancha oldingiz buni? Qanchaga oldingiz aka? 13. 13 ga qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorchi 13 ga. Urg'ochi ekan, 13 ga olibdi, 1 million 300 ming so'm deb. Aka, bu necha kilo go'shti bor ekan buni? Go'shtga hisoblaydigan bo'lsak, ha, 15-16 kilo bormi? Ha? 23 kilo bordir. 23 kilo go'shtmi? Yo'q. 23 kilo. Sog'liqlar, demak, sog'liqlar bilan tanishib o'tamiz. Aka, qo'ylar qanchadan aka? Qanchadan aka qo'ylar? 17dan. 17dan. Ko'rasanmi? 17'den. Badanları yomun olsa ki. Demek kuyular karıyamaz. Kurunuşudan şek şa tarafı. Şek çarı. Ake bozor neçeden kılıyamaz? 15'den. Kaysi kılaz? 4'tasını. 4'tasını 15'den kılıyor. Kısır ha bunlar ha? Soğuk soğuk Ha? Hammasi tusoq sog'liqlar. Tusoq. Ha, demak hammasi ishlagan. Bir tug'gan qo'ylar. Hammasi bir tug'gan qo'ylar. Ichida bitta, ikkita tug'magani ham bor. Tug'magani ham bor demak. Barralari ham bor. Barralari ham bor deyapti akalar. Hozir o'zimiz bozorimizda вообще Qashqadaryo bo'lib ketdi. To'g'ri. Mana kichim g'ijimlashib ketdi. Bormang aka. Qanchadan ekan bular? 15dan. 15dan? Bozor necha qilyap aka bular? Tushunib ekan. 1 million 300 1 million 200. Chiqayotganmi buni? Yo'q. Ishlangmi? 1 million 200 1 million 300 Ha, bular 1.5 milliondan deyapsiz, ha? Hali yosh qo'yma deyman bular. 1-2 tug'gan qo'ylar, ha? Demak, bunisi ko'proq. Ko'proq, sal qarroq ekan. Kam bo'ldi. 9.5 million olib chiqib ketyapti. Qanchadan qilyapti bozor bular? Bozor 12-12.5. Buni 12-12.5 ha? Ha, uni 12.5 qilyapti. Bunisi necha? 1 million 100 qildi. Qaysini qilyapti aka? 33. Uchovini. 33 mi? 1 million 100 dan? 1 million 100 dan. Bularni necha puldan oldingiz aka? 700-600. 700-600 dan. Buyursangizmi? Kam bu? Kam bu? Harman ya gel. Harman. Sağladı geç gün. Sağladı. Geç bile kam bu? 800 diye bana gel. 800. Onun sınıf şey yapıyor? Onun sınıf sağladı. Onun sınıf sağladı. 1 milyon. Nima uchun farqi nimada 1 million oldi desa? Semizda suv ichgan. Ha, bu semiz suv ichgan bitira. Yakka. Yakka qo'ymaydi. Yakka. Nechtasida bor bular? Yarimtadan beraman 1 litrdan. Qancha yemish bersang, shunga qarab ber. Tushun. Siz bir obunachilar so'rayapti-da, mana sog'ladi degandan bo'lsin, iloji bo'lsa telefon nomeri ham bo'lsin. Telefon nomeri berasmi? Mana beraman farqi. Sog'ladi degan mana. Sizda bor. Ye bo'ldi. Do'stlar, mana opalar ko'rayotgan bo'lsalar, sog'ladigan echki so'rovlaringiz mana. Hozir mana bolalarga beramiz deyapti-da ko'pchilik. Bo'ladi, to'g'rimi? Men gapirib ko'ring, qani. Shuni aka necha pul qilib beramiz? Mana shuni o'zini, oqni kattasini. Oladiganmi, olmaydiganmi? Oladiganda endi oladigan telefon qiladi masalan. Hozir men sotaman, ketaman, uyda ham bo'ladi. Uyda ham bo'ladi. Shundaylarni necha pulga beramiz? Endi farq bor, 800. Endi bu semiz arqliga qarayman. Semiz arqliga qarayman. Sut berishiga qarayman.
Telefon rakamınızı aydın? 93 246 246 23 80 İsminiz ne? Şamurat. Şamurat aka qayerda qo'ylar? Uskinik. Uskinik ha. Aziz aka ukalar, opa singillar mana. Sog'ladigan ichkilardan akamizning telefon nomerlarini oldik, qayer manzillarini aytdi. Telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Nechta bo'lsa iloji boricha topib beramiz, ha aka. Mayli aka, sog' bo'ling, rahmat sizga. Akamiz mana. Mana do'stlar, ichkilardan. Amak, hormang, ichkilar qanchadan aka? 500 da. Bozor necha qildi mana shu kukni? 400. 400. Bunisi necha? Bunisi har so'ramadim. 400. Sog'ladimi? Yo'q. Sog'lmadi, ha? Arig'i ekan shu tarzdan shundoqqa qilib. Aka kukni sotdikmi? Nechiga sotdik buni? Amak pulni sonyapti. Nima bo'lyapti? Ulaqchi. Hormangizlar ey chaqir. Voy bala, kelin qani. Tashvishlar zo'rma, sog'lingiz zo'rma. Barakchi. Aka bu katta ichki qancha ekan? 1 million. Sog'ladigan, ha? Sog'ladigan. Sog'ladigan. Bolasi qaysi buni? Bolasi ketdi. Bolasi sotildimi? Buni nechiga beramiz, amaki? Bilmasam. Buna qarama yegizni ko'ring. Yegizni hozir buni ko'ring. Amak. Qanchaga beramiz buni? Qancha beramiz? Qancha beraman? Realni. Bitta narxda aytding. Realni 850 dan kam yo'q. Yo'q, 850 likdan. Sog'amiz, ha? 1 litr suti bormi? 1 litr suti bor. 1 litr suti bor. Yaxshi, shunigini bo'lmaydi. Bu akamizni taniydi hamma. Bitta salom yo'llang. Ko'pchilik sizni taniydi, har bozor ko'radi. Salom deng. Salom. Azizlar, mana akamiz. Hammaga assalomu alaykum deyapti. Aka, bugun bozor qanday holat? Bo'ladi, yaxshi, normal. Bozor holati yaxshi, qimmat marzom. O'rta. O'rta holatda. Aka, bu mana shunday katta ichkilarmiz-da, masalan. Yana bormi uyda, masalan, sotib qo'yadigan bo'lsa? Buni. Yo'q, hozir. Yo'q, ha? Agar telefon qilib sizdan so'rasa, topib berasizmi? Ha? Qay endi xizmat haqingizni ham beradi. Ha, topib beraman. Opalar hozir ko'pchilik so'rayapti-da, telefon raqam, telefon qoldirdi. Telefon nomeringizni ayting agar bo'ladigan bo'lsa. Telefon ishlatmayapman-da. Ya, ishlatsangiz sizga ham plus, u oladigan odamlarga ham plus-da. Men o'rtada vositachiman-da endi. Endi rahmat aytsa, bitta duo qilsalaringiz bo'ldi menga shu. Agar nomeringiz bo'lsa ayting. Yo'q, nomerim yo'q. Hay, mayli aka, sog' bo'ling. Qisqasi mana. Bilmana chiqardi. Hormang zarak. Yaxshi. Qirchimas keldi. Bu egiz tug'ganmi deyman, ha? Ha, egiz. Hali ikkinchi tug'ishimi, nechinchi tug'ishi? Ya, ancha tug'di bu. Ha, ancha tug'di, ha? Nech bo'ldi yapsan? 13 deb. 13? Bozor nech qildi? Bozor 1 million qildi. 1 milliondan yo'q, ha, deyman. Yo'q. Bu hozir misol egiz tug'gan bo'lsa. Ko'pchilik aytayapti-da bu. Sog'adigan ichki deyapti. Sog'adigan. Buni ham sog'sa bo'ladi. Bo'ladi. Bolalardan orttirsa bo'ladi. Bo'ladi. Faqat yemini berishingiz kerak. Yemini. Nechta sog' olsa bo'ladi? Masalan, 1 litr, yarim litr. Yarim litrdan 1 litrgacha, 1 litr takiga boradi. Agar bolalar ham bermasa, sizga o'tirgan bo'ladi, to'g'rimi? Ha, ha. Demak, bolalaringiz qayerdaki bu? Nagorno. Nagorno. Aka, yana porada bo'lay ekan-ku bu. Umuman sog'ladigan. Ma'nodaymi, kattali. Ular qayerdan topsa bo'ladi? Qani, shu yerda bor, yo'qmi? Bormidi shu yerda? Bor edi, ha. Sotildi. Sotildi. Nechi pul olsa bo'ladi shundaylar? 1.5 dan. 1.5 million shotrafdan. 1.5 million. 3 million deb o'tirdi. 3 million deb o'tirdi. Hamma sarf qilyapti. Mayli aka, rahmat sizga. Azizlar ko'ryapsizlar, mana 3 milliongacha 1.5 million har xil boho qo'yib o'tiribdi, deyapti. 1 millionga sotildi, 1.5 million sotildi, deyapti. Sog'iladigan ichkilar. Umuman boshqa soporada keladi. Sizlar olindimi akalar, hormangizlar? Sotiladimi? Qo'chqar qo'zlar. Qo'zlar 13 dan deyapsiz, ha? Kam bor. Qo'chqarchami aka bular? Hammasi qo'chqar, ha? Qayerda qo'ylar aka? Jizzax. Jizzax qo'chqarchalari aka, mana hammasi qo'chqar deyapti. Bozor necha xil aka shuni? Suriya, 900 Suriya. 900? 900 Suriya degan, mana dimbachalari yaxshi, qo'chqorchi ekan. Jizzaxdimi? Xo'r, Jizzax. 900 Suriya degan. Bular qancha Suriya aka? Bozor ham shu 1 million, 1 million 50. Hammasi bir joyda 1 million beramiz. Yo'qmi? Nechta bor berdi? Bizda bilmaymiz, nechta bor. 10 ta bormi?
20 bitta ishda bor. 10 tasi bir joyda 1 million. 1 milliondan. Yo'qmi? Qanchadan bo'lsa beramiz? 50 dan bersangiz beramiz. 1 million 50 dan. Hozir 1 million yomon emas. Mayda jeda emas. Kattalar ham bo'ldi. Hozir mana so'rayman, men albatta katta qo'shqo'l bo'ldim. Katta qo'shqo'llar bor-a. Demak, 1 milliondan yo'q. Qani-na. Qara do'stlar, bu tomonda. Aka, qaysi sotildi? Hormangizlar. Qaysini oldingiz? Qanchaga oldingiz? 800 ga? 800 ga. Qo'shqorchimikan? O'tkir o'z. Qo'shqorchi. Demak, 800 dan olinda. Uni soldingizmi, bunisini? Ikkalasi bir xil. 800 dan. Qo'shqorchami? Qo'shqorcha 800 dan olinibdi, mana do'stlar. Yaxshi, yomonmas. Bir joyda olib ketaman. Ikkalasini 800 dan 1 million 600 ming so'm qilyapsan? Yo'q, top tizi qilyapsan, degaraji. Bermaysizmi aka? Bering aka, nima kami qoldi? Bering, qo'shqorchami? Top tizi. Qo'shqorcha ekan, bering a. Bering. Qo'ycha aqlamay dangal savdo qildim. Dangal savdo qildim. Masalan, 700 ham deyman. Ha, to'g'a, bering shuni olib ketay. Bering, bering. Yilga qarab savdo qildim men. Milliondan oshsangiz bo'ladi. Yilga qarab savdo qildim shuni. Yilga qarasam. Mana aka, mana 800 dan oldi. Mana mana oldi mana shular mana shular. Hozir mana olib o'tib. Keyin olla shuna qo'ying, agar o'shanda desa beraveramiz. Sal kattaroq bo'lsa katta qo'shadi. Farqi bo'ldi. Mayli. Shu o'ldirib yubordi. Yilga qo'yib beryapti aka. Wikipediyaga qo'yib berilyapti mana. Wikipediyaga qo'yib berilyapti aka. Bilmayman, aytyapti-ku. Qancha vaqtga beryapti? 30 ta bor mana. Aka, bu qo'ylar qanchadan ekan? Qo'chqorma emas? Ularni 13 dan deyapman, kami bor. 13 dan a? Kami bor, kelishtiraman. Qashqadaryoniki bu. Qashqadaryoniki aka. Qashqadaryo. Qashqadaryo qo'chqorchalari. Tanlang bu. Shunisini nechiga berasiz? 13 deyapman, kelishtirib beraman aka. Aka, 1 millionga berasizmi? 1 million kam bo'ladi. Men 1 million 50 dan berdim, mayli. 1 million 50 dan bu taraflar, bu ikkalasini. 1 million 50 dan mana shu ikkalasini berdim. Menga qarang, telefon nomer olasizmi? 1 million 50 dan. 56 O'zbekiston Damazlar turadi, dehqon bozorida bilasiz. Aka, bu qo'chqorchilar qanchadan ekan? 1 million 800 dan deyapsiz, har bittasini kami bor, ha? Bunisi qancha? Bunisi qancha deyapsiz? 16. Bozor necha qildi sorin? Mana shuningga bordi. 15 yarim bunisini qilmadi, ha? Bu kichkinani qancha qildi? 13 qildi, ha, demak. 13 qildi deyapti mana. Bozor yomon emas, narnavo har xil holatda. Bir xil qo'zicha mana, mana. Ko'ravering. Nechi qilyapti aka bular? Endi so'rayapti. Endi so'rayapti ekan. To'g'ri, mana ko'rsam. Deka bir joyda kech. Bozorga e'tibor beramiz, do'stlar. Bozorda qo'y ko'p. Chin olingan qo'ylardan so'rayapti. Aka, bular qanchadan ekan? 17 dan. Bozor nechidan qilyapti? 14.5. Bozor nechidan qilyapti? 14.5. 14.5 dan. Qo'chqorchami? Shu yerda bahor qo'ylarmi bu? Dekabr. Dekabrdagi. Dekabrdagi ekan bu. Yomon emas. Do'stlar, qo'zlarda 700-800 dan balandiga yaxshilarini olamiz. 800 dan balandiga qo'chqorchalarni. 700 dan balandi, 650, 700 dan balandi urg'och qo'zlar. Demak, qo'chqorlar 1.5 milliondan balandiga yaxshi-yaxshi qo'chqorlardan olsak bo'ladi. 1.5 milliondan katta qo'chqorchalar. Bu qancha ekan? 2.5 dan. 2.5 milliondan baho qo'yyapsiz, ha? Ha, qilaysizmi? Bozor nechi qilyapti mana shuni o'zi? Har nima deyapti? Nechi qildi? 2 dan va 4 savdo qildi. O'yibni 4 bilan 600 qilib bermadi. Ikkalasinimi? Ekrafilik 4 million 600 ga bermadingiz. Bermadim. Nechi kilo go'shtga hisoblayapsiz buni, aman? Nechi kilo go'shtga hisoblayapsiz? Dadi, aytotirmang. Qarorga to'g'ami? Demak, qo'zi ekan, ha? Qo'zi ekan mana. Oxir qancha bo'lsa beramiz ikkalasi? Oxirgi narx qanchaga bo'lsa beramiz? Oxirgi narx sizdan oxirgi narx. Mana yosh qo'zichalar 800 dan deyapti akalarimiz. Aka, bozor nechi qilyapti bu maydachalar? Maydachalarni 650 dan qilyapti. 650.
Şu bozarda en kâmi 300'den kuzu tapsak bulalım mı? Ya bulmayın. Turizlerden tapsak bulalım mı? Bulalım. Turizden kuzu tapsak bulalım mı? Bana şunu kança gibi biraz? 700 mi? 700? Onun için? 700'den biraz ya kuzu lazım. Bu ana balla kança denekin? Ana balla kança denekin? 2 yarım milyonu baka koyuyoruz ha? İyigiz mi bittiyse yok ki anlaz bittiden. Çoğun bolası çoğun. 18 soru yaptı dostlar ona bana. 19 liraya mı kaldım bana? Bitti koydu 19. İyi ama katta koyulara gene. Koç var mı? Kudursun. Bolası koç kar çekin 19 liraya yaptı bana şu katta koydu. Bana. Hayır 8 musunu bırak olmayın. Hakkı bu sağlıklar kançadan ne ki? Optimum'a aytın. 1 milyon 200 misin? 1 milyon 200 misin? Optimum'dan biramız ha. Aka bu tişler ne demek bu? Eşek, çarı, panca ne demek? Eşek, kubrak eşek. Karısı yok ha? Karısı. Kayarda koyular. Başkadır. Başkadır koyular. Üzünüzdeki marka çarı var. Üzünüzdeki. Bir şey de olsa, realde, ahırın aklı, hiç bulan biramız. Emin uzun kaçırmayı eğittim ben. Kaçırmayı eğittin? Kaçırmayı eğittim de 13'ten optimum'a deyip biremen de bir 50 bin, 100 bin uyutup biremen. Yeni, yeni uyutup biremen de. Hakikaten telefon numarıyla eğitiniz mi? Ya o nümay anı oka çık biter mi? İnternet'e koyamaz, sizce telefon kapı hafif duruyor. Bu uyuzun kamağıdı satıttan ceymiş, şumanım ciğimim ciğimişim pitağdı. Ha, yiyim yiymiş bizi pitağdı ha demek. Satadık anınız çık aldı da ha. Bu boğaz alması hiç kız. Halı koyulgan. Mayla aka rahmat sizga. Gözatingizni. Aka men boshqa dog'i akamiz qo'ylarni olib ketdi mana. Sen molamiz. Mana do'stlar bozor. Qo'y bozor, yo'l bozor. Qanchadan olding bu qo'zlar? Olgan sotasan. Sotasan. Qanchadan deysiz? 600 deb. 600 deb.